Assalomu alaykum rahmatullohi va barakatuh. Kuningiz xayrli va barakatli bo'lsin. Sizlarga bioritmni ko'rsatishga harakat qilaman. O'sha vaqtlaringiz bir zaryadda 600 km masofani bosib o'tadi. Asosiy fishkalar NFC poddershka qiladi. Siz telefon orqali yoki kalit orqali, plastik karta orqali siz boshdan ochib yoki yopishingiz mumkin. 360 kameralar mavjud mana shu yerda. Bundan tashqari biz ключевой доступ. Kalit yoningizga kelgandan keyin knopka orqali yopib ochishingiz mumkin. Xo'p. Ko'rib turganingizdek, sidini orqali surilyapti. Siz maşinaya oturuşunuzda kolaylık yaratıp yaptı. Yani bu narsa sizin nasıl hatıra var maşinalarda buladı. Bunda iki de sizin hatıra gege birinci ve ikinci. Yani iki kişi sizin hatıradan faydalanıp minişi mümkün. Şimdi başka rol sizin regülofi karışı başka arışı yani elektronik hesaplanadı. Al arka bu sizin pas kısmı sonya i umumana tipi pas. Bundan tashqari belgi uchun mo'ljallangan joy bor. Ya'ni mana o'sha joyi sizni umurta qismingizga padoshka qo'yib beradi. Hozir padoshka chiqib turgan holatda. Buni pasaytirsak, kirib ketishi ham mumkin. Endi obshivka qismlarida nimalar bor? Obshivka qismida doimiy kontrollar, oynalar uchun blokirovka diski rejim ikki tarafdan birini qulab qo'yadi. Ya'ni yaxshi tarafi, bu yerda kattalar o'tirgan bo'lsa, bu yerda ochib qo'yasiz, bu yerda bolalar o'tirgan bo'lsa, bolalar tarafni qulab qo'yishingiz o'zi kifoya qiladi. Bagaj elektropaketli uchun knopka o'rnatilgan elektropaket bemalol o'tishi mumkin. Xo'p, rul qismiga keladigan bo'lsak, multimedialardan joylashgan. Multimediyamiz bu tarafi mashina uchun mo'ljallangan bo'lsa, bu tarafi esa tablo uchun mo'ljallangan. Tablo alohida bir mavzu hisoblanadi, shuning uchun hozir to'xtalib o'tirmayman. Ushbu multimediyamizda adaptivni kurs kontrol, 360 kamera, liniya udrejeniya, shunga o'xshash narsalar, sistemalar joylashgan. Bu tarafda esa qo'shiq telefon ko'tarish yoki boshqa menyuga o'tish va o'xshash narsalar joylashgan. Ekranlarimiz full face bo'lgani uchun o'ta ham keng joylashgan. Kattasidan qo'yilgan ko'rib turganingizdek, bismillahir rohmanir o'tirib oldik. Mana shu ko'rinishda katta qismda tablo joylashgan. Bu albomning kinijni bo'lib bera oladi. Bizga undan tashqari pastakanniklar, kontrollyor va bu yerda siz uchun mo'ljallangan ba'zi funksiyalar, ya'ni televizorni yoqib o'chirish, parkovka patronlarga javob berishish, avto hold, anti-buksir va klimat kontrollerga javob beradigan sistemalar shu yerda joylashgan. Difuzorlarimiz mana shu joyda ikkitasi, bir tarafda bunaqa dizaynda, ikkinchi tarafda ham xuddi ikki yonda mana shu dizaynda joylashgan. Rul tipa pas oldi orqa chiqib tusha oladi. Faralarga javob beradigan sistema shu handlda joylashgan. Ikkinchisi esa oyna tozalashga javob beradi. Endi barlarimiz barlarimiz qanday ochilar ekan? Ha, bo'ldi. Barlar knopka orqali ochiladi. Mana shu yerda knopkasi bor, ochiladi. Bespravodniy sarichka ustroysa bitta telefonga mo'ljallangan, ya'ni mana shu holat ko'rganda siz telefoningizni tashlab qo'yishingiz mumkin. Xo'p, barlarimiz ichiga keladigan bo'lsak, ichkarida ikkita USB, bitta CD kart bor. Undan tashqari esa perikur joylashgan, 12 vatlik. Shunga o'xshash narsalar shu yerda joylashgan. Eng qizig'i bu mashinada padushka vazuchniy emas. Bu yerda mana shunaqa son uchun mo'ljallangan CD-ni hosil qilgan, ya'ni buni ko'tarsangiz, faqat shu o'zi tushib chiqadi. Bu bo'limini udobstvo beradi. Endi orqa taraflari ushbu vaqtdamiz ushbu qatorda iborat bo'lib, bemalol diski CD-ni taraf ham bor, bemalol orqada biri ko'rib turganingizdek, bolalar uchun mo'ljallangan sidinal joyi ham mavjud. Ya'ni 6 kishi bemalol sig'adi, chunki mana bu yerda bar joylashganligi uchun bu yerda 2 kishiga mo'ljallangan, 3 kishilik emas. 3 kishiga o'tkazsangiz bo'ladi. Barimizda nimalar bor? Narsa solib qo'ygani kichik javonchaga o'xshagan narsa va ajoyib pastakanlik. Ko'rindimi? Yo'q, ko'rinmadi. Boshqatdan ko'rsatib beraman. Mana shu joy chiroq yoqaylik. Chiroq ham bor ekan. Aha. Keyin pastakanlik mana shunaqa. Bu bar orqada komfort bo'lish uchun. Ushbu avtomobilimizni dokument qo'ygan anaqa hendlar ham bor. Bardachok. Orqa taraf bar o'tirar ekanmiz. Orqa sidinasi biroz normal tartibda ishlab chiqargan, chunki 3-chi qator bo'lganligi uchun o'tirganimizda yo'q, normal ekan, men tor deb o'yladim. Normal ekan, chunki menda как раз аяғым теймеді. Мына шу габарит туфайли аяғым теймей қалды. Яғни бұл орқада отырғанда
noqulaylik tug'dirmaydi. Mana bizda arkada portlar qo'yilgan, ya'ni sizga Type-C, USB uchun yoshi narsalar, telefon qo'yish uchun joy. Mana biroz ko'rsataman, qorong'ulik qildi bu yerda biz uchun. Shunga o'xshash narsalar bor, chiroq yo'qligi uchun. Shuni sizga tushdik. Tak, mana bu yerda bizga qo'shimcha klient kontrollardan anaqasi kelgan. Difuzorlari siz buni orqali tepa pastga yoki da umuman o'chirib qo'yishingiz imkoniga egasiz. Opa. Muzor, ya'ni orqa tarafda ham bemalol isitish kerak bo'lsa isitadi, sovutish kerak bo'lsa sovutishi mumkin. Bundan tashqari bizda display mavjud. Mana shu yerda orqali siz klimatni ham boshqarishingiz mumkin. Ya'ni oldidagi insondan so'rab ham o'tirmaysiz. Siz o'zingiz boshqarmoqchisiz, kontrol qilishingiz mumkin. Va bundan tashqari ushbu avtomobilda bizda kattakon panorama mavjud. Panorama qo'shimchasiga luk ham, luk ochiladi va panorama oyna qarib mana shu yergacha keladi. Mana shu yerdan sal bunayroqqa mana shu yergacha keladi. Ushbu avtomobilimizda orqa sidinaga o'tish uchun peroxod mana shu yerda joylashgan ekan. Hozir buni ham ko'rsatib ketaman. Avvalo undan oldin bagaj qismini ko'rsatamiz. Bagaj qismini, kolonka qismlari har bir teshikda ikkitadan, bitta pastda, tepa pastda pishalka bo'ladi. Kompaniya qanday qoladi? Dyna audio, Dyna audio. Shunday ravishda o'qiladi. Qo'shimcha tarzda aytib ketaman, oynalar avtomat hisoblanadi, ya'ni bir marta bosib qo'ysangiz, oyna o'zi tushadi. Ushbu avtomobilimiz oynasi hammasi ikki qavat bo'ladi, ya'ni shumay zarasiga o'ta chidamli. Ichkariga deyarli tovush o'tkazmaydi. Ushbu avtomobilimiz zarachik. Surishtirish joyi. Mana bu 3 fazada olinadigan joy, ya'ni ko'chadagi zarachikdan qiladigan joyingiz hisoblanadi. Bagaj qismlarimiz elektropaket. Opa, bismillahirrohmanirrohim. 7 kilovatlik zarchik ustroysi va o'sha orqadagi 3-chi qator hisoblanadi. Mana rechaga orqali bo'ladi. Tortas. Va siz buni tushirib qo'yishingiz yoki uni ko'tarib ham qo'yishingiz mumkin. Orqa qator ham ancha joy ajratilgan ekan. Bolalar uchun yetarli. İki tarafta past stakanliklar mavjud. Bolalar uchun narsa ichib ketgani yoki bo'lmasa yana. Xo'p, undan tashqari perikullar mavjud. Bemalol orqadan ulab olishingiz mumkin. Telefonga yoki zaryadga kerak bo'ladigan bo'lsa, faqat bir tarafda mavjud o'sha narsa. Yoki umumanda shtorka qo'ysangiz ham bo'ladi. Mana shtorkalar ham turibdi. Mana shtorka o'rnatsa ham bo'ladi. Ushbu avtomobilga. Endi elektr paketi bo'yicha ikkita knopka mavjud. Yopish, qulflab qo'yish va shunchaki bagajni yopish. Biz shunchaki bagajni yopish qismini tanladik. Bu o'z avtomatik ravishda yopadi. Ushbu avtomobilimiz orqa chiroqlari umuman chiroyli ishlangan. Mana bir ikki bo'lsangiz LED-lardan foydalanilgan. Tepa qizilisi esa qizil lipstopga o'xshagan narsa. Men ham tormoz berganingizda yonsa kerak. Yonadi o'z asli. Aniq yonadi. U ham mashinaga ancha vid beradi. Mashina klinasi o'ta baland. Balonlarimiz 20 nechiki. Hozir uni ham ko'rib beramiz. Shu avtomobilimiz balonlar 20 hisoblanar ekan. Mana shu yerda yozib qo'yilgan. 20 radius balonlar va o'zini original diskasi. Qanash qismlari plastmasadan foydalaniladi. Bu qismlar esa metaldan foydalanilgan. Mana sizlarga bu qismdagi 220 likni ko'rsatib ketaman. Mana 32 ampergacha bera oladi. Qabul qiladi 32 ampergacha. Analog tarafi esa bundan yuqorisini qabul qiladi. Boshlaymiz. Perexod tarafini olib ko'rsatmoqchi edim. Xo'p, perexod mana shu yerdan boshlanadi. Ya'ni bitta knopka bor. Lichak tortganingizdan keyin mana bu mana shu ko'rinishga keladi. Va bu ko'rinishdan keyin siz bemalol surishingiz mumkin. Oldi, orqa bo'lolaydi. Va siz bemalol orqa tarafga qo'llarni o'tkazib yuborishingiz mumkin. Albatta bundan tashqari yana joy ochiladi bemalol. Tortganingizda hozir joy ajratib qo'yaylik. Ha, tortamiz. Ha, aytmoqchi, bu sidinalarda bu taraflari uklon bo'lolaydi, ya'ni mana bu qism orqali boshqarish mumkin, ya'ni buni o'ziga to'g'irlab olish mumkin belgi. Orqa taraf mexanistiki, ikkita oldi esa ikkita oldi elektronik hisoblanadi. Mana ko'rib turibsiz. Bunda ham elektronik prevodlar.
Endi barga ham bitta nazar tashlab ketaylik. Barimiz chuqur o'ziga yarasha alkantarlardan foydalanilgan, chiroyli ishlangan. Dastlabki qismimizdan foydalangan materiallarni aytib o'tib ketmoqman. Iskusning qo'shi rangli silab berilgan, pastki qismida esa plastmassadan foydalanilgan. Ushbu avtomobilimiz yana qaytarib o'tamiz. 600 km masofani bosib o'tadi. Ko'rishingiz mumkin. 600 km masofa bosib o'tadi. Rasxatlar tepada ko'rsatilgan. Yoydi tang hisoblanadi. Kimga shu avtomobil qiziq bo'lgan bo'lsa, foydalanasiz yo bo'lmasa sizlarga men xursandman. Kelaverasizlar. Telefon qilar esa pastdagi nomerlarga qo'l qo'yganman. Pisaniga bemalol telefon qilishingiz mumkin. Sizlar bilan Abdurahmon bo'ldi. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.